Hurmatli fukaralar, bo'lgan davr favqulodda holat e'lon qilinishining asosiy maqsadi bu fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash ularning huquq va erkinliklarini himoya qilish qonuniylik va huquq tartibotni tiklashga qaratilgandir favqulodda holat amal qilish davrida soat yigirma biru nol noldan soat nol yetti nol nolga qadar komendantlik soati joriy etildi o'zbekiston respublikasining favqulodda holat to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonuni asosida favqulodda holat amal qilishi davrida qoraqalpog'iston respublikasi hududining komendaturasi tashkil etildi davlatimiz rahbari tomonidan menga hudud komendant vazifasi yuklatildi favqulodda holat rejimi sharoitida qo'llaniladigan chora tadbirlarning amalga oshirilishi uchun qoraqalpog'iston respublikasi komendaturasi ichki ishlar vazirligi milliy gvardiya davlat xavfsizlik xizmati favqulodda vaziyatlar vazirligi shuningdek favqulodda vaziyatlarning oldini olish va harakat qilish davlat tizimiga kiruvchi boshqa davlat organlari hamda tashkilotlari mas'ul etib belgilandi shuningdek o'zbekiston respublikasining favqulodda holat to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunning yigirma uchinchi moddasiga muvofiq fuqarolarning hayoti va sog'ligi uchun aniq taqdir huquqni muhofaza qilish organlarining xodimlariga hujum qilish ularning qurol va texnikasini egallab olish holatlarini inobatga olib o'zbekiston respublikasi mudofaa vazirligining kuchlari va vositalari qo'shimcha ravishda jalb etildi favqulodda holat amal qilish davrida quyidagi choralar va vaqtinchalik cheklovlar o'rnatildi jamoat tartibini saqlash muhim qo'riqlanayotgan obyektlar hamda aholining hayot faoliyatini ta'minlovchi infratuzilma obyektlarini kasalxonalar shifoxonalar dorixonalar suv gaz ta'minoti va boshqa aholi ehtiyojlari uchun zarur obyektlarni qo'riqlovi kuchaytirildi fuqaro hamda transport vositalarini harakatlanishi cheklandi shahar tuman hududlariga kirish davrida fuqarolarning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lishi shartligi joriy etildi ommaviy tadbirlar o'tkazish taqiqlandi shuningdek favqulodda holat amal qilish davrida qoraqalpog'iston respublikasi hududida komendantlik soatini tashkil etish to'g'risida komendant buyrug'i qabul qilindi bugundan boshlab belgilangan vaqt davomida harakatlanish uchun tashkilotlar mahalla yig'inlarining so'rovi asosida maxsus ruxsatnomalar tarqatilishi yo'lga qo'yildi ruxsatnomalarni berish vakolati tuman shahar ichki ishlar idoralari boshliqlariga yuklatildi yuqorida qayd etilgan favqulodda holatning e'lon qilinishi bu barcha faoliyatlarning to'xtashi degani emas ertalab soat yettidan soat yigirma birgacha bo'lgan vaqt davomida fuqarolar bemalol piyoda va avto avtoulovda harakatlanishi mumkin lekin shaxsini tasdiqlovchi hujjatlari yonida olib yurish tavsiya qilinadi oilalarda o'tkaziladigan marosimlar mahallalarda tashkillashtirilayotgan sport musobaqalari vatanparvarlik ruhidagi tadbirlar nuroniy va yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazishga joylardagi mahalla raislari mahalliy hokimiyat idoralarining so'rovi asosida komendant ruxsati bilan soat yigirma birgacha o'tkazilishi mumkin komendantlik soat vaqtida fuqarolarning yonida shaxsini tasdiqlovchi hujjatlari va ruxsatnomasi bo'lmagan taqdirda patrul naryadi talabiga ko'ra qarshilik ko'rsatmagan holda hududiy ichki ishlar idorasiga borishlari lozim ushbu masalalar bo'yicha savollar bo'lsa milliy gvardiyaga o'n ikki qisqa raqamiga murojaat etishingiz mumkin hurmatli vatandoshlar tartibsizliklar natijasida 243 nafar fuqaro shifoxonalarga murojaat qilgan ularning 149 nafariga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilib muolajalarini uyda davom ettirishga ruxsat berilgan hozirda kasalxonalarda jami 94 nafar bemor davolanmoqda jarohatlanganlar orasida huquq tartibot idoralari xodimlari ham bor 14 nafar fuqaro tartibsizliklar sodir bo'lgan joyda turli jarohatlar olib vafot etishgan shulardan 13 tasi alkogol va giyohvand ta'sirida bo'lganligi aniqlangan vafot etganlar qatorida xizmat burchini bajargan 4 nafar harbiy xizmatchi ham bor tergov ishlari davom etmoqda bu haqda keyinchalik batafsil ma'lumot beriladi hurmatli fuqarolar yana bir bor eslatmoqchiman favqulodda holat amal qilish davrida tinchlikni va osoyishtalikni jamoat tartibini saqlash uchun bizda tajriba va kuch vositalar yetarli alohida ta'qidlamoqchimanki harbiy qism yoki qo'riqlanadigan obyektlarga yoki qurollangan xodimlarga qurol egallash uchun hujum qilingan taqdirda qonun bilan belgilangan vakolat asosida hujum qilganga nisbatan qurol qo'llaniladi eslataman cheklovlarni buzgan taqdirda o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning ikki yuz to'rtinchi moddasi bilan favqulodda holat tartibining talablarini buzish va ikki yuz beshinchi modda favqulodda holat tartibi sharoitida jamoat tartibiga tajovuz qilish o'ttiz sutkagacha ma'muriy javobgarlik belgilanganligini eslatib o'tamiz favqulodda holat amal qilish davrida choralar va talablarga rioya qilishingizni so'raymiz birgalikdagi say harakatlarimiz tinch osoyishta hayotimizga qaytishimizni ta'minlaydi favqulodda holat joriy etilgan qoraqalpog'iston respublikasi hududida belgilangan komendantlik tartibi bilan bog'liq masalalar yuzasidan to'g'ri va aniq ma'lumotlarni hudud komendanti yoki uning ishonchli vakilidan olishingiz mumkin e'tiborlaringiz uchun rahmat